Assalamualaikum. Men sizlarga ozgina Koreya mahsuloti turmatsin haqida ma'lumot bermoqchiman. Turmatsin asosan bo'g'im og'riqlariga, operatsiyalardan keyin oyoqlarning sinishi, oyoqlarning chiqib ketganligi yoki masalan bo'g'imlardagi, bo'g'im oyoqlardagi venalarning og'riq holatlariga juda katta ta'siri bor. Ayniqsa hozirgi sovuq kunlarda buni inson organizmi uchun juda ham ta'siri kuchli. Chunki sovuq kelganda yoshimiz mana 50 dan oshsa, 60 dan oshsa oyoqlarimiz og'riy boshlaydi. Ana o'shanda biz bu turmatsinni qabul qilsak juda ham foydali. Masalan, men o'zim mana buni korobkadagi turmatsinni bir oy davomida ichdim. Oldin o'tirishga qiynalar edim, oyoqlarim og'rir edi. Hozirda yo'q, bemalol o'tirib, bemalol turib, bemalol harakat qilaman. Oyoqlarimdagi og'riqlar umuman yo'qolgan. Yana bu turmatsin asosan mahsulotlari tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan, tabiiy o'simliklardan, lardan tayyorlangan bo'lib, inson organizmiga hech qanday zarari yo'q. Buning foydasi bo'lsa borki, lekin zarari yo'q. Bundan tashqari buni ertalab ovqatdan oldin, jigarrang rangini ovqatdan yarim soat oldin qabul qilasiz. Oqini esa kechki ovqatdan oldin, yarim soat oldin qabul qilasiz. Buni ovqatga qo'shib yesangiz ham, iste'mol qilsangiz ham hech qanday zarari yo'q. Buni faqat foyda tomoni bor. Zararini hech qachon ko'rganimiz yo'qmiz. Sizlardan iltimos qilardim, mana shu turmatsinni, ayniqcha meni yoshimdagi ayollar, erkaklar mana shunday turmatsinni olib ichishlarini va o'z salomatliklarini saqlashlarini, ayniqsa mana operatsiyadan keyin yotgan bemorlar oyoqdagi qaqshab og'rishlarini qoldiradi. Ana o'shalar olishlarini, olib turib iste'mol qilishlaringizni so'rab qolaman. Olinglar, iste'mol qilinglar, turmatsinni Atom kompaniyasiga a'zo bo'linglar.